Albatta, bugungi yangilanish va o'zgarishlar har bir yurtdoshimizda ona vatanga nisbatan cheksiz iftixor hissini jo'sh urdiradi. Ta'lim olish yoki xizmat faoliyati sabab dunyoning turli burchaklarida istiqomat qilib kelayotgan vatandoshlarimiz ham millatimiz taqdiriga befarq emas. Aksincha, yurtimiz ravnaqi va farovonligi uchun munosib hissa qo'shishni maqsad qilgan. Bayram munosabati bilan xorijdagi o'zbekistonliklardan tabriklar kelishda davom etmoqda. Ularda samimiy tilaklar, ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik uchun cheksiz minnatdor aks etgan. Assalomu alaykum hamyurtlarim. Men Navbahor Xoniyozova, asli Xorazmlik Gurlon tumanida tug'ilganman. Hozirda Fransiyaning Lyon shahridan istiqomat qilaman. Ikukuchi tekstil korxonasi direktori hamda Fransiya O'zbekiston ildizlari assotsiatsiyasi prezidentiman. Avvalambor hammangizni mustaqilligimizni 29 yilligi bilan tabriklayman. Hammangizga sihat salomatlik, yurtimizga tinchlik tilayman. Nasib qilsa 2021 yilda biz tekstil yo'nalishida Ikukuchi korxonasi filialini O'zbekistonda ochish niyatimiz bor, hamda turistlarni sonini ko'paytirish niyatidamiz. Hammamiz shu Ikukuchi filiali ochilish marosimida ko'rishamiz degan niyatidaman. Hammangiz sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Belgiya qirolligida 14 yildan beri oilam bilan istiqomat qilaman. Mamlakatimiz mustaqilligiga ham 29 yil to'lmoqda. Ushbu qisqa fursat ichida mamlakatimiz juda ham katta yutuqlarga erishdi. Ayniqsa, so'nggi 3-4 yil ichida mamlakatimizda turli jabhalarda olib borilayotgan ishlar dunyo hamjamiyatida katta e'tibor qozonmoqda. Albatta, bunday o'zgarishlar biz chet elda yashaydigan fuqarolar uchun ham faxrlidir, ham quvonarlidir. O'ylaymanki, har birimiz mustaqillikka o'z hissamizni qo'shishimiz lozim. Aziz yurtdoshlar, ushbu fursatdan foydalanib barchalaringizni mustaqilligimizni 29 yilligi bilan chin dildan tabriklayman. Yaponiyada 3 yildan buyon O'zbekiston turizm salohiyatini targ'ib qilib kelaman hamda O'zbekistonga gastronomik turlarni uyushtirish bilan shug'ullanaman. Hozirgi kunda Yaponiyadagi dietologiya kasb-hunar kollejida O'zbekiston milliy taomlari haqida dars ham berib kelaman. Jonajon O'zbekistonimizni 29 yillik mustaqillik bayrami bilan Yaponiyadagi barcha vatandoshlar nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz rivojiga yanada rivoj, doimo tinchlik osmonimiz saffo bo'lishini tilayman.